Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari va bizni endi ko'rishga chog'langan tasodifiy tomoshabin Ahrorbek kanaliga xush kelibsiz. Hozirgi video rolikimiz orqali Telegramda sarmoyasiz va shuningdek sarmoyali daromad ishlash to'g'risidagi bot to'g'risida gaplashamiz va ishlagan daromadlarimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz. Video foydali bo'ladi deb o'ylayman va barchangizni videoni oxirigacha tomosha qilishga chorlab qolaman. Boltga kirganimizdan so'ngra yuqorida start tugmasi ko'rsatib berilgan shu tugmani tanlovchimiz yoki eng pastda ham start tugmasi bor tanlovchimiz bilan asosiy daromad ishlashni faollashtirishimiz mumkin. Bundan avval birinchi navbatda daromad chiqarib borayotgan natijalarni kuzatib borishimiz mumkin. Bu yerda summalar ko'rsatib berilgan, kuzatib borishimiz mumkin 10 rubl va bundan yuqori daromad chiqarilgan natijalari ham bor 81 va boshqa ma'lumotlarni kuzatib borishimiz mumkin va shuningdek daromad chiqarib olgan profil nomlar yozib qo'yilgan shularga ham murojaat qilib misol bot to'g'risidagi daromad chiqarish haqiqatdan yoki yolg'on ekanligini so'rab bilishingiz ham mumkin. Lekin bot hozirda 100% to'lab kelmoqda. Endi esa start tugmasini tanlovchimiz bilan ba'zi vaqtlarda esa kapcha hosil bo'ladi. Mana bu ko'rsatilgan rasm kapcha deyiladi va rasmni ichidagi ko'rsatilgan tekstlarni shu joyga yozamiz va jo'natish tugmasini tanlovchimiz bilan daromad ishlovchi asosiy bo'lim ochiladi. Agarda rasmda ko'rsatilgan tekstlar yaxshi ko'rinmaydigan bo'lsa, mana buni tanlovchimiz bilan boshqa ko'rinishdagi tekstlarni bizga beradi. Demak, o'tganimizdan so'ngra bizga qo'shimcha imkoniyatlar beriladi. Biz savollarga javob berib daromad ishlashimiz mumkin. Juda ham oddiy imkoniyatlar bor. Hozir esa buni ko'rsatib o'tamiz. Demak, siz daromad ishlashingiz uchun igrat bo'limini tanlab o'tamiz. Tanlovchimiz bilan bizga quyidagi bo'lim ko'rsatib beriladi. 10 ta savol beriladi va 10 ta savolni barchasiga biz to'g'ri javob beradigan bo'lsak, 100 rublga yaqin daromad ishlay olamiz. Har bir savol uchun bizga 18 sekunddan vaqt beriladi. Igrat tugmasini tanlovchimiz bilan bizga savollar beriladi. Savollar quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Yuqorida savol beriladi va variantlar ko'rsatib berilgan. Qaysi biri to'g'ri bo'lsa, shuni tanlovchimiz bilan bizga to'g'ri variantni tanlovchimiz kerak. Bu yerda ketma-ket savollar berib o'tilaveradi. Birinchisini tanlab o'tasiz yoki 18 sekund tugagandan keyin avtomatik tarzda keyingi savolga yuboradi. Endi esa navbatdagi bo'limlarni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda My Profil bo'limi orqali o'zingizni profilingizdagi barcha ma'lumotlarni kuzatib borishingiz mumkin va 4 ga yaqin imkoniyat bor. Agarda siz 4 marotaba to'g'ri savollarga javob beradigan bo'lsangiz, ya'ni berilgan imkoniyatni 10 ta savolini barchasini to'g'ri bajaradigan bo'lsak, biz deyarli 400 ga yaqin rubl daromad ishlay olamiz. Bu yerda hisobni to'ldirish bo'limlari ko'rsatib berilgan. Hisobni to'ldirib olishimiz, ishlagan daromadni chiqarib olishimiz, do'stlarni taklif qilishimiz va boshqalarni taklif qilish uchun mana bu tugmani tanlab o'tadigan bo'lsak, boshqalarni taklif qilish mumkin bo'lgan adres beriladi. Shu adresni tanlab boshqalarni taklif qilishimiz mumkin va taklif qilgan do'stlarimiz orqali ham daromad ishlay olishimiz mumkin. Va shuningdek super igra bo'limi bor. Bu yerda biz savollarga javob berib daromad ishlaymiz. Ya'ni bitta savol uchun 15 sekund beriladi va barcha savollar uchun biz 10 rubldan ishlab olishimiz mumkin va reklama bo'limi ko'rsatib berilgan. Reklama bo'limi orqali ham biz o'zimiz reklamalar joylashtirishimiz mumkin. Va shuningdek, bot orqali biz chek bo'limi orqali ham daromad ishlashimiz mumkin. Buning uchun bizni hisobimizda daromad bo'lishi kerak. Imkoniyatlar ko'rsatib berilgan. Buning uchun igrat tugmasini tanlaymiz. Misol 3 rubl bo'limini tanlab o'tamiz. 3 ni 2 ga ko'paytirib beradi. Pastda ko'rsatib berilgan 3 2 ga 5 esa 3 ga ko'paytiriladi va 100 va boshqa sonlarga ko'paytirib beradi. 3 ni 2 ga ko'paytirib beradi. Agarda to'g'ri bo'ladigan bo'lsa daromad ishlaymiz. 6 rubl bo'ladi. Agarda yutqazadigan bo'lsak, deyarli 3 rubldan ayrilamiz. Buning uchun igrat tugmasini tanlaymiz va biz yutqazganligimiz to'g'risidagi ma'lumotni ko'rsatib berdi. Agarda yutadigan bo'lsak, yutganligimiz to'g'risidagi ma'lumot, ya'ni summani ko'rsatib berar edi. Yuqorida ma'lumotlarni ko'rsatib o'tamiz. Yutganligimiz to'g'risida ma'lumotlar bor va mana bu ko'rinishda bo'ladi. Yutadigan bo'lsangiz, shu ko'rinishda ma'lumotni sizga ko'rsatib beradi. Endi esa ishlagan daromadni chiqarib olamiz.
moy profil bo'limini tanlaymiz va vivod sredstva bo'limi ko'rsatib berilgan, shuni tanlab o'tamiz. Demak, tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda summani kiritishni so'ramoqda. Summani kiritamiz, ya'ni hisobimizda 13 rubl mavjud, tanlab o'tdik va bu yerda kashlok manzili ko'rsatib berilmoqda. O'zingizni Kiwi kashlok manzilingizni yozib qo'yasiz. Agarda kashlok xato bo'ladigan bo'lsa, o'zgartiramiz va pastdagi tasdiqlash tugmasini tanlovchimiz bilan daromad hisobimizga o'tkazib beriladi. Demak, bizni daromad chiqarilish to'g'risidagi ma'lumotimiz jo'natildi va daromad hisobimizga kelib tushganligi to'g'risidagi ma'lumotni ham yuqorida o'zingiz kuzatib borishingiz mumkin. Daromad juda ham tez daqiqalarda hisobga o'tkazib berilmoqda. Buni o'zingiz ham ishlatib, foydalanib ko'rib, imkoniyatlarini sinab ko'rib daromadga ega bo'lishingiz mumkin. Birinchi marotaba daromad sekin chiqdi, lekin ikkinchi marotaba daromad chiqarish vaqtida daromad juda ham tez soniyalarda hisobimizga kelib tushganligini o'zingiz kuzatib borishingiz mumkin. Yuqorida summalar ko'rsatib berildi va daromad hisobimizga yana bir bor kelib tushdi. Sarmoyasiz ishladik, ishlash imkoniyatlari juda ham ko'p. Qaysi birlari sizga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shu bo'limni tanlaymiz va daromad ishlashda davom etishimiz mumkin. Savollar bo'lsa, kommentariyada fikrlar bo'lsa ham, o'zingizni ma'lumotlaringizni bo'ladigan bo'lsa daromad ishlash to'g'risida yozib qoldirishni unutmang. Barchangizga yuqori daromad tilab qolaman. Keyingi videoroliklargacha sog'omon bo'ling.